hurmatli mijozlar hammaga assalomu alaykum bugungi chislomiz beshinchi mart ikki ming yigirma uchinchi yil bizani bugun eng oxirgi mashinamiz kaptivamiz bo'ldi kaptivaga kerak narsalarni ishlab berganmiz hurmatli mijozlar bugun to'rt besh mashina ishladik lekin video olmadik eng oxirgi mashinamizni shu ko'rsatishga biza qaror etdik xudo xohlasa bu mashinaga kerakli bo'lgan chexol hamma narsalarni tozadan boshqadan ishlab berdik bu mashina to'y xizmatini chiqadi ekan xullas e, mijozimiz shu aytdi manga yaxshi chexol ber dedi biz hammasi yaxshi chexol berdik xudo xohlasa xalqimizni xizmatida bo'ladigan mashina ekan hammaga yaxshi shunday zo'r mashinalarda yurishni man tilab qolaman hozir mana shu mashinani kerak narsalarini hozir bir ikki ko'rsatib beraman hozgina o'zim bir ikki qada ko'rsatib beraman na ko'p yillarga boribdi mijozimiz yaxshi chexol ber deb hamma yerga borgan xullas ko'p yillarni ko'rib o'ziga kerakli bo'lgan shu yaxshi chexol shundan kliyentimiz tanlagan xudo xohlasa biza qo'yib berganmiz kimana shunday yaxshi cчехолlar kerak bo'ladigan bo'lsa avtomir bir yuz o'n bir jamoasida постоянно shunday yaxshi sifat narsalar topiladi bizlarni kuzatib boringlar hurmatli mijozlar biza sizlar uchunyaxshi yaxshi videolarni qo'yishda davom etamiz sizlar uchun qo'limizdan kelgancha shunday videolarni ishlab chiqarib boraveramiz bizlani kuzatib boringlar bizani kanalimizga obuna bo'linglar yoqqan bo'lsa videolarimizni layk like bosib turinglar xullas bizlani qo'llab quvvatlab turinglar bizlar ham videolarimiz shu качественный chiqishi uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilib turibmiz to'rt kul avtomi 111 yuz o'n bir jamoasi sizlar uchun doimo xizmatda bo'ladi bizlarni kuzatib boringlar biza shunday yaxshi yaxshi videolarni ishlashda davom etib boraveramiz hammaga shunday sifatli yaxshi mashinalar nasib etsin captio baribir o'ziga yarasha obro'yi bor zo'r mashina bu kimni kaptiosi bo'lsa bemalol kelinglar biza hamma narsalarni bitirib beramiz xudo xohlasa bizani kuzatib boringlar hamma videolarimizni o'zlaga kerak bo'lgan ma'lumotlarni olib boraverasizlar hammaga omad